معاك مين ليمون سقطم التجاه خوزه سلام اول انتات كورما اولنا اوزر سوريما نموچو منا قلبما چونكي سلانيام تيرلاشكا بوغان قزقشلاريزي اشور شو кстати قولم بلا ياتكانم جي حرام بوميلا بو قول بلا يسا بولادا چونكي بونا انا قا ديلكا وشلاميدا ماشي زور بوغان بلاسلام ماشي نقا خورسي تاشي چقش كيري рецепт сілерге жоқты деген үміттемін. Яна обязательно тәрлеп татып көрейлер. Менге рахмет айтасыздар. Айша оппа немеге онақа қылдылар? Дегім кеп қалды. Хазір барып сатып алыш кетемін. Assalomu alaykum qizlar jonlar. Qalaysizlar? Sabimusinka kanalimga xush kelibsiz. Hozir men magazinga ketyapman. Aisha Vlogs degan kanal bor, agar bilsanglar. Aisha Vlogsni istoriyasida ko'rib qoldim. Sparjonni pishirganlarini xovasim deb ketdi. Hozir o'shanga sotib olishga ketyapman. Men bu safar bugun mana bu yerda parking qildim. Mana parking qilgan joyim chunki osmonda daraxt yo'q tepasida o'shanga chumchuqlar ishini bajarib ketmaydi har xil dog'lar bo'lmaydi deb shu yerga parking qilganman issiq bo'lsa ham endi shu yerda parking qilishni boshladim xudo xohlasa endi uyimni tagida parking qilmayman deb o'ylayman sizga 5 dollar ekan hozir shundan olaman ichida nechta ekan qolgan narsalarim bor edi piyoz oldim chunki qolgan narsalarim bor hamma narsa bor ha pomidor olish kerak bananlar bizada 54 sent вообще сутка ekan почти bizada arzon judayam помидорлар вообще қымбатқа болып кетіпті ko'rib turibsizlar pomidorlarni narxini pastda konservalangan bankalangan anaqalar garliklar ya'ni pomidor chesnoklar mashina olib qilaman o'zimga yetadi 99 ekan mana bunaqa kichkinasi 99 sent ekan olamiz bir o'zimga yetadi chunki xo'jayinim uyda emas shaftolilar 99 sent bizada mana bunaqa abrikoslar kelgan noy 599 ekan man bunaqa narxga olmayman chunki oy bular ham qotib yotibdi voy vashu qotib yotibdi kerak emas yemaganim bo'lsin qattiq narsa yegandan ko'ra yemaganim yaxshi qornim og'rib qoladi man bir xolasida mani kiyimimga qarayapti mana bunaqa kiyinib olganmanda yubkalar kiyib olganman qisib olamiz manga ko'p suv kerak emas kichkinasidan olaman bu 26 bo'ladi vot shunaqa gaplar endi sekin sekin check outga ketamiz check outda hi shu yerda 10 dollar bo'ldi 10 dollar 11 sent bo'ldi shuncha piyoz
pomidor azina i sut sparja asparagan suna adashtirman nomini har doim. Zerkib ketdim. Mashinada azgina aylansam o'zimga kelaman va sparjani pishirib ko'raman. Aisha vlogsni retsepti bo'yicha rosa havosim keldi. Qasir qusur qilib yedilar. Так, bizani kompleks mana shunaqa ko'rinishda. Ular buni videolarimda ko'rsatganman ba'zilarida va prime efirlarimda ham ko'rsatganman. Hozir mashinaga ketyapman. iPhone holderim qolib ketibdi mashinada. Men retseptni pishirib ko'rsatishim kerak-ku endi shunga ketyapman mashinaga. Mashinani uzoqqa qo'ydim. Hozir samolyotga olib kelib qo'yaman. Yuramanmi u yoqdan bu yoqqa qilib? To'g'rimi? Mana qizilcholar tovonni qo'yamiz va chesnokni to'g'rab oldim. Tova Tefal degan tova. Tefal firmasiniki aynan qizil bo'lishi kerak. O'shanda hech qachon tegiga olmaydi. Va yog' solamiz, yog'. Ozgina yog' solib olamiz. Men buni tegini 2-3 cm kesib olaman. Ayshopam qilganlaridek qilib olaman. Oshpazdek harakatlar qilish kerak. Так, soyli sos hatta. Taram, soyli sos. Bizga kerak bo'ladi. Oyim dedi-yu. Keyin asparaganus. Keyin buni nomda solamiz. Hammasini chiroyli qilib solish kerak etgancha. Uzunlar ham bor menda. Endi qisqa boramiz. Uzun emas. Nafta. Qarachi qovurib olinglar deganlar. Qovurib olish kerak. Bu ham qotib ekan. Qisqa olamiz. Va soy sos solamiz. Yetadi. Vaqt bo'ldi. Endi krisha bilan yopib qo'ya qolaman. Krishasi bilan, krishkasi bilan yopib qo'ya qolaman. Aralashtirib ora qolamiz birinchi yopishdan oldin. Men je ovqatlarni videoga olmaganimga hayajonlanganman aslida. Aytib beringizlar. Qurichi qovurgan yaxshimikin shunaqa holatda. Yog'i kamlik qildimi yoki bilmadim. Bu ko'ramiz. Aysha opa ko'ramiz. O'zingiz baho berasiz qanaqa qilyapman. O'zingizni kulinariyalik testlaringizdan o'tib olamiz. O'zi men hamma ovqatni ham yoqtirmayman. Mana ekranga polni tushmayman, nimagadir? Bunday qilsam chiqarman. Asparaganus hozir tatib ko'raman.
ikki qo'llab ushladim, aybga buyurmaysizlar. Zo'r ekan. Buni haqiqatda vilka bilan yeb bo'lmas ekan, qo'l bilan yeyish kerak ekan. Mm-hmm.